Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Jasurbek Usmonaliyev va sizlar mana YouTube'da Terabayt TV kanalimizda. Do'stlar, bugun bir ajoyib bir o'yin orqali pul ishlash imkoniyatini ko'rib qoldim va sizlarga ham xabarni berib o'tmoqchiman do'stlar. Videoni diqqat bilan tomosha qilib, bemalol o'rganib olishingiz mumkin. Demak, biz boshladik. Xo'p do'stlar, xo'p, video boshida avans sifatida hammalardan bir donagina like tugmasini kutib qolaman do'stlar. Shu video ostida 200 like bo'lsa, demak, zo'r videolarni chiqarishda davom etaman. Bu like'lar nimaga yaraydi desanglar, bu like'lar sizlarga va sizlardan boshqa ko'plab insonlarga videoyimiz yetib borishi hamda kanalimiz rivoji uchun foyda beradi. Demak, do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib, like tugmasini bosib, turishingizni so'rab qolaman va poddeshka kutaman hammadan. Do'stlar, bu bizga Canon Master prilejeniyasi, ya'ni aplikatsiya kerak bo'ladi. Bunga kirganimizda bizda birinchi kirganda promo kod so'raydi. U promo kodni hozir video davomida sizlarga aytaman. Ana shu kodni kiritsanglar, mana sizlarga nima beradi? Bonus beradi. Hozir men bu yerda bonus sifatida 10 ta moneta, ya'ni 10 ta tangacha berdi. Забрать tugmasini bir marta bosaman va balansimga 10 moneta qo'shildi. Sizlarda esa birinchi kirganingizlarda, xo'p, mana bu yerda nima turgi promo kodni kiriting degan tugma mavjud. Ana shu yerga mani promo kodimni kiritsanglar, sizlarga ham bonus beradi do'stlar. Davom et do'stlar. Videoni davom ettiramiz. Buning uchun hozir sizlarga hammasini ko'rsataman. Birinchi kirganingizlardagi menyular haqida tanishtiradigan bo'lsam, mana bu yerda birinchisi, ya'ni monetalar zalotoy rangda 10 ta moneta mavjud. Bu moneta nimani bajaradi desizlar? Xo'p, bu monetalar sizda hisobingiz emas, lekin mana buni siz zangori yashil rangdagi pul rasmi, bu sizda balansingiz, ya'ni ana shu yerdan nechta moneta bo'lsa, ana shuncha pul ishlash imkoniyati mavjud. 1 bo'lsa 1 rubl, 2 bo'lsa 2 rubl, xuddi mana shunday. Demak, do'stlar, birinchi kirganlarda mana bu joyda level ili bir tugma turibdi, ya'ni birinchi bosqichdamiz biz o'yinga kirganda. Biz endi mana shu yerda o'yinlarda ochish o'yin o'ynab pul ishlash imkoniyati mavjud. Buning uchun mana bu o'zi qo'lda belgilab turibdi. Hozir mana bu qo'lni ko'ryapsizlar, aqaba-qa borib kelyapti. Ana shu qo'lni aytgan narsalarni biz bajaramiz, mana. Bizga mana bunday sharikchalar berilyapti va raqamlar mavjud. Sharikchalar sinsa bizga pul yoziladi, lekin biz ana shu sharikchalarga tegib ketsak bizga pul yozilmaydi hamda o'yinimiz to'xtab qoladi. Mana men bir marta sharikchaga tegib ketdim va o'yinimiz to'xtadi. Endi esa buni yana davom ettirishingiz mumkin. Bu sayt, bu o'yinda qancha ko'p harakat qilsanglar shuncha ko'p pul ishlaysizlar. Bundan minimal summa yo'q, bemalol pul ishlash mumkin. Tap to continue tugmasini bir marta bosib yana o'ynashib boshlaymiz. Va reklama chiqadi obязательно. Mana shu reklamalarni ko'rishimiz kerak. Reklama ko'rib bo'lgandan keyin esa videoni davom ettirishingiz mumkin. Bu reklamalarga ko'pincha ishonib qolmanglar, chunki reklamalar shunchaki reklama o'z nomi bilan to'laydigani juda ham kam. Ayniqsa katta va'da beradigan reklamalar. Xo'p, X deb bosamiz va boshqatdan o'yinni davom ettiramiz. Bu prilejeniya nimaga menga pul to'laydi desanglar, bu prilejeniya shunchaki siz reklamani ko'rishingiz uchun pul to'laydi. Yaxshilab eslab qo'yinglar, reklama ko'rishingiz uchun. Xo'p, dang do'stlar, mana bunga bosib turamiz va unga tegib ketmaslikka harakat qilinglar. Agar tegib ketsanglar, sizlarga balansingiz tushadi. Mana men tegib ketdim, shu sababli balans ketdi. Xo'p do'stlar, mana men nima qildim? Ozgina bo'lsa ham sindirdim shariklarni va menda 4 ta moneta taqdim etildi. Hozir 10 taydan 14 ta bo'ldi. Tap to continue'ni bir marta bosamiz va bir marta yana qilamiz. Yana reklama chiqadi. Shu reklama chiqmasligi sababli esa urmasdan ko'proq o'ynashimiz kerak. Bu reklama reklama qancha ko'p bo'lsa, shuncha sizga ko'p pul beradi. Mana bu sayt videoni to'xtatib turib, reklamani o'tkazib yuboramiz. Mana men reklamani ko'rib bo'ldim va bir marta o'ynab ham o'tkazib yubordim. Davom et do'stlar, qaranglar. Xo'p, bu yerda yana bosamiz va hisobimiz 20 bo'ldi. Bu 20 lardan nima vazifani bajaradi desanglar, bu juda ham oson. Sizlarga boyagi o'tish uchun shoterburg, ana shuni
kuchaytirib beradi do'stlar. Xo'sh. Hozir bir boshdan ko'rib chiqamiz. Xo'p. Va mana xo'p, videoni ozgina to'xtatib turib, yana davom ettiryapman do'stlar. Noto'g'ri tushunmaysizlar, men rejimdan chiqib ketib, va qaytadan kirsanglar, sizlarga bonus sifatida zalatoy tangachilar taqdim etiladi do'stlar, ya'ni sariq tangachilar. Va mana bu joyda hozir boya birinchi kirganimizda 10 ta tangacha edi, hozir esa 108 ta. Zabrat tugmasini bir marta bosib, tangachilarni qo'shib olamiz, 128 ta bo'ldi do'stlar. Xo'p, mana endi o tangachilarni nimaga ishlatishni sizlarga ko'rsatib o'taman do'stlar. Yaxshilab diqqat bilan e'tibor beringlar. Videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz do'stlar. Xo'p, mana bu joydagi damage tugmasini bir marta bosib, bu yerda mana bu joylarni bir marta bosib tursanglar, mana tangacham tugadi hozir. 128 ta edi. Ya'ni 128 ta edi, hozir anchagina ishlatdim. Bu nimaga nima vazifani bajaradi desanglar, bu juda ham oson. Boyagi sharikchilarni tezroq o'ldirish, yo'q qilish vazifasini bajaradi. Xuddi mana shunday qilib, tangachalar, bu tangachalarni ham pulga almashtirishingiz mumkin, ya'ni yashiliga almashtirishingiz mumkin. Hozir buni ham ko'rsatib o'taman. Hozir. Xo'p. Bu yerda tepada menyular mavjud. Ana shu yerda bizda nastroyka kerak emas, chunki ovozni vibratsiyani to'g'rilash uchun xolos. Mana bu qimillab turgan shotterni rasmida esa biz mana bu 8 ta tangachalar evaziga mana bu joyda otadiganda kuchaytirishimiz mumkin. Qanday qilib desanglar, hozir ko'rsataman. Bir marta bosamiz. Va hozirda bizda o'ldiradiganlar 20% ekan, tezlik 20%. O'q otish tezligi 20% ekan. Agar 5000 ta tangacha yig'sak, mana bu 8 ta turibdi-ku, boya 128 edi. Men uni ishlatdim, shu sababli kamaydi. Ana shu 5000 ta bo'lsa 50%gacha o'ldirish imkoniyati oshadi. Va o'shalar qancha ko'p bo'lsa, shuncha sizga yaxshi. Mana bu joyda watch edi. ID, ya'ni siz bir donagina reklama ko'rsangiz, siz ozgina miqdorda 100% tezlikka erishasiz. Demak do'stlar, hozir men reklama ko'rishga vaqt yo'q, shu sababli sizlarga ko'rsatib o'taman do'stlar, qaranglar. Bu tangachalarda esa pulga manishi so'ngki, bu qanday desanglar, mana bu joyda savatcha turibdi, ya'ni sotuvdan narxiga o'xshab shop. Ana shunga bir marta kiramiz va bu yerda sizlarga menyular ko'rsatilyapti. Ya'ni mana bu joyda hozir bizda 8 ta, boya 128 ta edi. Xo'p, ana shularingiz 1000 ta bo'lganda 0.99 dollarga almashtirishingiz mumkin do'stlar. 0.99 dollar. Tushunasizmi? Bu man bir kunda mana shuncha pul ishlaysizlar demayman. Man bir kunda qancha harakat qilsanglar shuncha ko'p pul ishlaysizlar deyman. Davom do'stlar. 5000 ta bo'lsa 299, ya'ni 3 dollarga yaqin pul yechib olasizlar. 3 dollar esa O'zbekiston so'mida 33000 atrofida bo'ladi do'stlar. Bunda qanday qilib ko'proq ishlaymiz desanglar, mana bu joyda oshirishlar mumkin. Watch ID mana reklama ko'rib ko'proq nima qilishlar mumkin mana. Menga reklama berdi va mana shu reklamani ko'rib bo'lgandan keyin menga ko'proq bonus beradi. Hozir. Xo'p. Mana men reklama ko'rib bo'ldim va tezligim 100 ga oshirildi. Bu yerda 100 set yurib turibdi, ya'ni shu nimada otamiz. Shuni bir marta tegib qo'yasizlar va chiqasizlarda boyagini bir marta bunday qilib ko'rsanglar, tez o'tyapti endi. Va mana bunga tegib ketmaysizlar, tegib ketsanglar o'lasizlar. Mana bu tangachalarni hammasini olishinglar kerak. O'ldim men. Qancha tanga berganini hozir hisoblab ko'rsatadi bizga. Mana 4 ta moneta berdi. Ya'ni 4 ta moneta ishlab oldik. 8 ta edi, 12 ta bo'ldi. Tapdi continue bir marta bosib, yana o'ynashda davom etamiz. Mana. Bu juda ham oson. Shunchaki o'ynab ulgursanglar bo'ldi. Orada reklamalar chiqib qoladi. Bu reklamalar esa sizga pul berish uchun. Noto'g'ri o'ylamaysizlar, reklamalar juda ko'p ekan deysizlar, chunki
reklama ko'p bo'lsa, shuncha pulingiz ko'p bo'ladi. Reklamalarda mana bu joyda hozir ko'rsataman. Strelka turadi, ya'ni reklamaga kirganingizda mana strelkalarni bosinglar, reklamani o'tkazib yuborish imkoniyati ham mavjud sizlarga. Sizlar mana shu chap tomonda ko'rib turgan masalan, strelkani yo'naltiruvchi strelka topdi. Xo'p do'stlar, mana bu joyda. Ana shuni bir marta bosib reklamani tugatishingiz ham mumkin. Xo'p. Reklamalar shunchaki pul ishlashingiz uchun homiylar qo'ygan pulni oqlash uchun kerak. Xo'p do'stlar, xo'sh, hozir bu yerda mana hozir men o'ynadim bir marta va o'yinda yutdim. Video cho'zilib ketmasin uchun ko'rsatmam. Video o'yinda yutganingizdan keyin mana bunday menyu chiqadi va открыть, ya'ni ochish menyusini bir marta bossanglar, bir donagina reklama ko'rasizlar va sizlarga pul va tangacha taqdim etadi do'stlar. Hozir men uni ko'rsataman va pulimizni qanday chiqarib olishdan ham ko'rsataman. Shunchaki reklamani открыть deb bosib, reklamani ko'rib bo'lgandan keyin davom et. Xo'p. Do'stlar, mana men ozgina o'ynab oldim va mana bu joyda balansim 300 ta bo'ldi va mana bu 48 rubl bo'ldi do'stlar. Xo'p. Yana bir marta o'ynab ko'rsataman. Qarang, bir narsani ko'rsatib, bu yangi bosqichga o'tdim. Mana ikkinchi bosqich. Mana bunga tegmasangiz bo'ladi. Mana bu yiqilgan narsalarga tegsangiz sizga pul yoziladi. Mana bularni o'ldirsak, mana pul tushyapti-ku. Mana 11 pul tushdi. Mana shu narsalarni o'ldirish tushgandan keyin narsa tushadi. Mana qizil ildim. Mana shularni yig'ishingiz kerak. Mana. Va mana bu kattalariga tegib ketmasligingiz kerak. Mana men yutdim. Endi esa men открыть tugmasini bir marta bosib, pulimni olishim kerak. Bir dona yana reklama ko'rib. Mana открыть bosdim. Reklamani o'tkazib yuboramiz. Xo'sh, men bu yerda ko'rib bo'ldim reklamani. Endi esa menga hozir 100 ta moneta beryapti, ya'ni tangacha beryapti. 100 ta. Mana bu joyda ko'rsanglar 100 ta moneta beryapti va zabrat tugmasini bosdim. Ular meni hisobimga qo'shiladi va ikkinchi bosqichdan uchinchi bosqichga o'tdim. Qaranglar, men zabrat tugmasini bir marta bosaman va mana 467 ta bo'ldi va meni tezligim 112 ekan. Tapti coin continue'ni bir marta bosamiz va o'yinda davom etamiz do'stlar. Hozir internetim ozgina ishlamay qoldi. Uzr so'rayman, lekin bu o'yin umuman ko'p internet olmaydi. Bemalol qo'rqmay ishlatishingiz mumkin. Xo'p. Hozir xo'p do'stlar, demak video cho'zilib ketyapti. Shu sababli qisqa qilib tushuntiraman bu yo'g'ini. Mablag'inglar mana 48 bu rublda hisoblaydi. Deyarli 5 rubl. Mana shu da nechta raqam bo'lsa, ana shuncha rubl sizga qo'shilyapti. Demak, mana shu rublaringiz 100 rubl bo'lganda mana bu joyda vivot, ya'ni chiqarish menyusi bo'ladi. Mana shuni bir marta bosib, kiviga bemalol chiqarishingiz mumkin do'stlar. Men bir marta chiqarib oldim, 100% to'ladi. Shu yerga 100 bo'lganda demak pulni chiqarib yuborish imkoniyati mavjud bo'ladi. Hammaga rahmat, kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosamiz va pul chiqarishning yana bir yo'li boya aytdim, shop tugmasi orqali mana bu moneta 594 monetani sotish orqali pul ishlashingiz mumkin. Hammaga rahmat do'stlar. Sizlar bilan Jasurbek Usmonaliyev va sizlar mana YouTube kanalimizda. Hammaga omad, kanalimizga uzoqlashmang.